Assalomu alaykum, azizlar. Mana bugun 2025-yil 18 noyabr, O'zbekiston Respublikasining bayroq qabul qilgan kuni, bayram ekan. Hammalaringizni shu bayram bilan tabriklab, bir tabiat manzarasini bugun ko'rib qoldim qishlog'imizda. Shuni bir hammaga ko'rsatishni niyat qildim. Mana kuz, hademay qish kelyapti, kuz o'z o'rnini qishga berish niyati yo'q. Mana tomosha qilinglar. Qanaqa bog'ni anavi ranglari ko'rinayotgan bo'lsa, turma turda har xil rang, endi tovlarni tut tovusday. Tovusday. Mana kuz. Ha. Uni tomosha qiling, xuddi tovusday tomosha qanday qilyapman, zo'rga gap yo'q. Mana. Hammaga e'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'lasizlar.